Va nihoyat qishloqqa ham keldim. O'qish ham tugadi. Ana endi mazza qilib bu yapotlardan yeyman. Mazza qilib 2 oy dam olaman. Dada, nana, man keldim. E, ana. Как раз bitta mardikor kerak dedi. Ber aka bacham. Qo'lingga katman oldi, eski kiyimlaringni kiy. Давай, bo'l, ishlaymiz. O qanaqa ish? Man dam olishga keldim uyga. Ha, shu qishloqqa kelasan, dam olasan, ikkita ishlaysan. Va nihoyat tugatdim. Endi dam olaman. Qanaqa dam olish? Qo'lingga o'roq ol. Endi o'taveramiz. O'ttirish kerak. Ana shu qishloqqa kelasan, dam olaman deysan, ikkita ishlaysan. Onasini emchi qayerdan ham keldim man bu qishloqqa, shu kvartiraga rolton yeb, kechqurun qolganim yaxshi yo'q edimi? Bacham, ko'p gapirmada o'tlar, yaxshilab yur. Ana orqangdagilar ham yur. Qolib ketopti. Hol qiladigan ishlarimiz ko'p. Bo'l, давай, tez-tez. O'tlarni ham o'rib bo'ldim ana. Endi maza qilib dam olaman. Dam olasan? Dam burningda ham olaverasan. 10 mingta kirpich keltirtirdim, toshimiz oldi. Bo'l, tez-tez. Kirpichlarni toshish kerak.